Imtihon vaqtida rulga kelib o'tirganimizdan keyin birinchi qilgan ishimiz mashinani сиденья sini o'zimizga moslab, to'g'irlab olishimiz kerak. Сцепление ni bosib ko'ramiz. Oyog'imiz bemalol yetadiganiga ishonch hosil qilib, qiladigan ishimiz ремень ni taqib olamiz. Start berishidan oldin сиденье ni to'g'irladik, ремень ni taqdik, mashinani o't oldirdik. Keyin боковой lar bizda, qaraydigan bo'lsak, tepaga qarab turibdi. Buni biz регулировка qilib, balon, mana qaraydigan bo'lsak, balon yer eshikni birinchi ruchkasi ko'rib turibmiz. Bu tarafga o'tkazamiz. Bu holatda ham xuddi shunaqa. Mana yer, sal o'zimizga tortsak, bizga balon ko'rindi. Bu holatda bizga nimaga kerak? Полоса lar bilan ishlashligimiz uchun bizga balon va yer ko'rinishi shart. Endi start berilishini kutamiz. Start berilgandan keyin поворотник ni chap tomonga yoqamiz, сцепление ni bosib, mana o'zimizga tortib, birinchi скорость ga olamiz. Oxirida qo'l tormozni tushiramiz. Gaz bosmasak ham сцепление ni o'zida yurishimiz mumkin. Start chizig'idan o'tganimizdan keyin, mana qaraydigan bo'lsak, orqa balonimiz hozir start chizig'idan o'tadi. Mana o'tdi. Поворот ni o'chiramiz. Пешеход ga kelib qolishimiz kerak emas. Agar пешеход ga kelib qoladigan bo'lsak, bizdan 5 ball jarima qiladi. Mana shu holatda to'xtadik. Боковой ni tag qismiga qaraydigan bo'lsak, mana боковой ni tagida oq полоса ko'rinib turibdi. O'sha ko'rinish bilan to'xtaydigan bo'lsak, biz 1 metr oralig'ida to'xtagan bo'lamiz. Endi estakadaga chiqamiz. Bu holatda ham mana полоса miz yopdi oldi. Bunday qaraydigan bo'lsak, ko'rinadi боковой tagidan. Ручной siz, gaz bosmasdan сцепление bilan ishlaymiz. Tormoz bosilgan, сцепление qo'yib yuborib, hozir mashinamizni motorini sal titrashini, ozgina vibratsiya berishini kutamiz. Mana berishni boshladi. Demak, сцепление ga teginmaymiz, tormozni oyoqda olamiz. Qaraydigan bo'lsak, mana yurishni o'zi boshladi va estakadaga chiqib ketdi. Estakadadan tushayotganda сцепление ni bosamiz, sekin yumshoq tormoz bilan mana yurishni boshlasak bo'ladi. Endi chap tomonga burishligimiz.